Nobel. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zga yurtlarda karyerasini qilishga harakat qilgan va qilishni davom etayotgan hamkasbimiz ismlari Bobur Kenjayev. Ota-ona kichkina paytimdan aytishganki, doktor bo'lasan. Menda shuna doktor bo'laman degan shakllangan. Stomatologiya topshirganman, grant asosida o'qishga kirganmiz. Mana shu stomatologiya yo'nalishi O'zbekistonda va Yevropada qanaqa? O'sha material sifati jihatidan buni tan olish kerak, juda rivojlangan sifati yo'qdir. Shu yillar davomida siz Germaniyada nimalarni yutdingiz va nimani yutqazdingiz? Endi o'zimni men juda biror narsaga erishgan deb hisoblamayman. Nima yetishmaydi menda Germaniyada? Choyxonalar yetishmaydi. Do'stlar davrasi yetishmaydi masalan. Nobel olish niyatingiz bormi yo'qmi? Yo'q. Oilaviy sharoitda faqat sizga e'tibor ko'p bo'lganmi yoki ukangizgami? Ukamga ko'p e'tibor bo'lgan. Agar ukamdan so'rasa, akamga ko'p e'tibor bo'lgan desa kerak. Yevropada bolalarning tarbiyasini nazorat qilish imkoniyati bormi? Keling, aynan Germaniyada. Biz o'zimizni milliyligimizni saqlab qola olsak, o'zimizni qadriyatlarimizni saqlab qola olsak, bu Yevropa yoki Germaniya bo'lsa, bu tarbiya masalasiga unaqa katta ta'sir qilmaydi. Nobel.